Assalomu alaykum, hurmatli choyning qopqog'ini muxlislari. Sizlar bilan Piskentdamiz, avtopoligonda. Bekorga kelmadik. Bugun kolchevoy gonkalar bo'yicha musobaqa bo'lib o'tadi. O'zi musobaqa 13-oktyabr kuni, yakshanba kuni bo'lish kerak edi, lekin shanba kuniga bir kun oldinga ko'chirildi. Sababini bilmayman. Shuning uchun juda ko'p kelmadik. 1 soat, 1.5 soat, maksimum 2 soat shunda bo'lamiz, lekin sizlar uchun maksimal darajada foydali va qiziqarli kontent yig'ib ketishga harakat qilamiz. Bu yoqqa bitta o'zim kelmadim. Qozog'istonlik do'stlarimiz kelishgan, ularni olib keldik. Mana pretendentlarni ko'rsak bo'ladi. 013 nomerli avtomast. Asosan Lada. Lada. Demak, klass bo'ladi. Lada i to'g'risi uchun ham bo'lsam, Chevrolet bo'yicha modelni klass bo'ladi. Oy. Ko'rib turganingizdek, task center. Va bu yog'i juda uzoqqacha cho'zilgan. Mashinalarni ko'rasizlar. Hamma avtomobillarni tayyorlash bilan o'g'ri. E'tibor berasizlarmi, hamma avtomobillarda karkas bezapasnosti bor. Trubalardan yasalgan. Ух ты, Nexia'nın bütün joyu qomatdi. Lekin javob bosadi Nexia deb. Bütün joyu qomatdi, lekin vatanparvarlik ekan. Naragan takinda bor. Trinashka. Yomon o'zgaribdi trinashka. Qaraylar. Shayxon to'g'riki, bu estikani. Antikrilon qaraylar orqadagi. Ух ты, mana antikrilo. Trinashka расширениеda, вообще дерзкий lekin. GLS-ик такой. У него надо пятерочка. Купер. Эдвар Бедилен, у вас эти хэтчбэк лэм барку. Вот еще кузов. Гоночный виджиды подходить халят, не? Хоп, мэна машина Nexia'ны корвасыла. Shark Racing Team'ге тегишли автомобиль. Ва уны пойгачысы, хайдовчысы Мухаммедов Рустам акан. Birinchi kun tanimayman akani, juda yaqin tanish bo'lmasak ham bilaman. Yaxshi go'nshik, O'zbekistonda nomi chiqqan go'nshiklardan bittasi. Rustam aka, mashinangiz haqida ikki og'iz gapiring. Qanaqa avtomobil, qanaqa komplektatsiya, qanaqa xarakteristikalar? Национальный класс. Здесь ничего нельзя трогать. Стандартный. Стандартный машина. Чисто по опыту. Ага, опыт выезжает к нам. Poygada nechta klass bo'ladi? Nima bo'ladi? Национальный класс. A8 и A9. 1.6 2 litrli, 1.6 i 1.6 milli avtomobillar. Hech qanaqa o'zgartirish kiritilmagan mashinalar poygaga kiritiladi. Turbinali mashinalar, там наворотли mashinalar dvigatelda фаршированные, они не допускаются. Не допускаются. Только на 1.6 и на 2-литровом классе можно поставить. Кроме турбин. Ходовую часть. Ну, подавай, мы занизили. Занизили. Да. Все. Устойчивость бор машины. Да, да, да. Болды. Омат тілейміз, окей, худа халысы пойган нәтижелеме қоламыз. Да, да. Омат көттіғам. Коушлер, внутреннее устройство с автомобиля. Посмотрим трассу вживую.
Pedestal, g'olibli mana mana shunda taqdirlanadi. Pakashto g'olib faqat baklashka. O'ylaymizki, g'olibli o'z joyini shu yerdan topadi. A8 klassdagi, ya'ni milliy bo'lmagan 1.6 litr hajmli dvigatelga ega bo'lgan avtomobillarning trenirovochniy zayezdi, ya'ni trassani ko'rib chiqish zayezdi boshlandi. Sınıfı da 2 litrli dvigatelga ega mashinalarni trenirovochniy zayezda boshlamoqda. Mana o'sha ikkinchi mashinada bir aylanib chiqdi trassani esingizda bo'lsa. Ma'lumki A9 sinfida mashinalar ko'proq. Kalsoy gonkalar bo'yicha musobaqa davom etyapti. Azgina ba'zi bir sabablarga ko'ra men ham bu yerga ketishim kerak. Shaharda ishlar ko'p. To'g'risini aytsam, yakshanba kuniga mo'ljallangan musobaqa shanbaga ko'chib qoldi o'zidan o'zi. Azgina ishlar mo'ljallab qo'ygandik, berilgan va'dalar bor. Shu sababdan qo'limizdan kelgancha sizlarga kontent yig'ib keldim. Maksimal darajada ko'rsatdim. O'ylaymanki, sizlarga yoqadi. Agar ijobiy qanaqadir kommentariyalar bo'ladigan bo'lsa, bu narsa sizlarga yoqadigan bo'lsa, albatta kelajakda yana bunaqa musobaqalarga ko'proq kelib, sizlar uchun ko'proq sifatli kontent yig'ib kelishga harakat qilamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Agar yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmaysizlar, fikrlaringizni kommentariyalarda yozishni unutmaysizlar va keyingi sonda ko'rishguncha xayr, salomat bo'linglar.